Assalomu alaykum qadirdonlar, Universal mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari. Mana bugungi mavzuimiz, ko'rdingiz ekranda, ana shu ekranda ko'rganlaringizni hozir videoda tomosha qilasiz. Birinchi mana bu jinsi shimlardan ko'rsataman. Bu ham eski bozorda. Tomosha qilyapsiz. Mana jinsi shimlar. Yaxshilab ko'ringlar. Xo'p, kimdir misol uchun ishga yoki biron bir narsaga kiyish mumkin-da, qanaqadir rabochiy ishlarga sotib olishi mumkin. Mana shu shimlar hozir narxini so'raymiz. Shimlar nech bildan aka? 35 ming kami bor. 35 ming kami bor. Ushlab oling. 35 ming kami bor. 35 ming kami bor. Xo'p, nechchi razmir bular? Razmeri xohlagan razmeringizni topib beramiz. Xohlagan razmir topib beramiz. Har qanday inson topiladi. Mana qaranglar. Mana shu 34. 34. Mana shu. Qayerdan kelasiz bular? Toshkentdan olib kelamiz. Toshkentda. Qozog'idan o'tadi bizga. Lo'li bozordan olmaymiz. Hammasiga nima deydi? Dorilangan bir narsa qilinganmish qildi. Ha, sonday qilgan o'sha. Kasallik yo'q bularda? Yo'q, yo'q, yo'q. Xudo xolasa 15 yildan beri shu bilan shug'ullanamiz o'zimiz. Kasal bo'lganimiz yo'q kiyimdan. Mana aziz obunachilar, mana sizlarga agar shim kerak bo'lsa, agar rabochiy biron bir ish pishga yoki biron narsaga xohlagancha bor bu yerda. Mana bular qanchadan mana bular? Bular 25 mingdan 40 minggacha. 25 ming so'mdan 40 ming so'mgacha. 40 so'm. 25 ming so'mdan 40 ming so'mgacha. 36 38. Yo'lga tushadi. Mana asosan shimlar ekanda sizda? Asosan shim spasifka. Ha, asosan shim trikolar bor. Trikolar bor mana. Agar obunachilar eslasangiz, videolarni ko'rayotgan bo'lsangiz, oyoq kiyimlar haqida ham chiqargan. Lekin shimlar haqida chiqmagan. Do'stlar, mana shimlarni ko'rdingiz. Shimlardan keyin biz boshqa pavilonga o'tamiz, yana boshqa narsalarni ko'rsatish maqsadida. Do'stlar, mana jinsi shimlardan keyin mana bu yerda stiralni mashinalarni hozir ko'ramiz, narxlar bilan tanishtiramiz, ya'ni bugungi narxlari bilan. Hozir mana shularni o'rganib chiqamiz. Xo'p, birinchi mana shu stiralni mashinadan boshlaymiz. LG. Qancha bu aka bu? Qayerniki? Assalomu alaykum. Bu Alaykum assalom. LG kir mashinamiz koreyski hisoblanadi. Modellari oxirgi modellardan. Motorlari Invector. Ishlash jarayoni yaxshi. Ichlari ham yangi. Ishlari ham yangi. Zang bosmagan. Remont qilinmagan. Bu yuvadi, quritadi, istadi suvni, hammasini, hammasini o'zi yuvadi, faqat sovuq suv yuvlanadi, o'zi yuvib, chayib, quritib chiqaradi. Keyin bu holatda bu aka to'q bo'lib, past joylagan ishlab ketaveradi aka. Bu o'zidan mana energetiki mana to'q ishlab chiqaryapti. Ishlash prinsiplari zo'r. Dushovoy deydi. Bunda o'zidan suv sepib turadi, parlab. Ishi ham сразу buni masalan ichida kirib qolib kelsa, сразу ishini ocha beradi. Svet o'chib qolgandan keyin ochish mumkin. Avtomat. Avtomatik. 7 kg LG. Qayerniki bu LG? Bu chiqsa koreyski. Mamasi ham koreyski. Bu ham koreyski. Buni nech bildingiz? Buni hozir 2 million 800 ming so'mga sotdik. Bularni 2,5 million so'mdan sotyapmiz. 2,5 million so'mdan qo'yasan. Bu ham Invector 6 kilolik. Bu torazli deydi. Masalan, qancha yuk solishi o'shanga yarasha yuk oladi. Masalan, 2 ta nasi bo'lsa, 2 ta nasiga yarasha suv oladi. Keyingi mana qatorlarimiz, bular ham Invector deydi. Oldingi modellardan hisoblanib, bularni 1,5 million so'mdan beryapmiz. 1,5 million so'mdan. 1,5 million so'mdan. Garantiyalari 1 yil davomida motoriga 1 oy o'ziga kafolatini beramiz. 1 yil mobaynida motorga deysiz-a? 1 yil mobaynida masalan ustaxonaga borsa murojaat bo'lib, 1 oy 1 yil davomida motor kuyibdi desa, biz bespilotli motorni qo'yib beramiz. 1 oy ichida jalba bo'lsa, biz qilib beramiz. Faqat bir oy ichida qanaqa jalba bo'lishi mumkin? Masalan, bir oy tinti ishlamay qoldi, suv sovutmay, isitmay qoldi, suv to'kmay qoldi degan jalbalar bo'ladi. Bu bir oyga? Bir oy ichida. Motor o'ziga 1 yil. Motor o'ziga 1 yil. Endi mana bu uchinchisi, buni ko'rmadik-a? Uchinchisi ham xuddi shuni o'zi, bir xil narsalar. Xo'p. Endi mana bularimizni hozir sotdik. 2,5 million so'm, 2 million 600 ming so'mdan sotdik. Bular ham koreyski, smart. Bular ham o'zidan to'q ishlab chiqaradi. To'p past joylarga bo'laveradi. O'zidan to'q ishlab chiqaradi. Bu ham o'shandan. 2 million 600 ming so'mga sotildi. 2 million 600 ming so'mga mana shu
стиральная машина, круглая машина, автомат сотовый. 10 килограммлик, курсус LG, LG, корейская. Ama bu şu bu. Bu yam hazır gene sat, bu yam hazır gene şirketten, bu yam hazır sattık. Bu yam gitti bu. Bu 2,5 milyon sen. Bu 2 milyon 500 bin gitti. 2 milyon 500 bin sen. Yeli 2019. Yeli 2019. Oh. Niye ki arzan sat hepsinde bu? Bunu indi ayıbı işlep çıkarılgen. Ha, işlegen. Aka, bularni sotsangiz, korobka qilib berasizmi yo mana shunda olib ketishadi? Albatta, buni podarishin deysa, korobkalar, upakovkalar beramiz. Dostavkalarimiz faqat vodiy bo'ylab, voqiga dostavkamiz yo'q. Vodiy bo'ylab dostavka deganingiz tikinmi dostavka? Tikin, shuning ichida. Hammasi shuning ichida. Do'stlar, qaranglar, mana ekranda ko'ringan nomerga telefon qilasiz. Agar sizga mana shunaqa stiralna mashina kerak bo'lsa, telefon qilib gaplashib, yana bozor qilib, mana shu okadan olib ketishingiz mumkin yoki bozor kelishingiz mumkin. Agar shanba kuni bo'lmasa, boshqa kunlara albatta telefon qilib bemalol ketishadi. Yashil bozor mana shu bozorimizdan 5-chi mikroyon Navbahor stadionni yoparasi 85-chi do'kon. Ismim Tolibjon. Tolibjon aka. Bemalol kelib nima qilishlari mumkin. Mana bu LG qancha mana 6 kg. Bu LG'imizni 2 million 700 ming so'm narx aytib, 2,5 million so'm, 2 million 600 ming so'm birisini ham sotamiz. Bu 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Mana yaxshilab o'qib ko'ringlar mana. Endi qulayroq deganlarga. Mana qanday Samsung variantlarimiz bor. Shuni sizga hozir ko'rsataman. Arzonroq degani? Ha, arzonroq. Yetmaydi bizga ish beradigan bo'lsin deyishdi. Mana bu Samsung. Bu model Rossiya model. Rossiya bilan qo'shib hamkorlikda bo'lgan. Kilosi 5 kilolik. Ishlash prinsiplari yaxshi. Narxi 1,5 million so'mdan beryapti. O, 1,5 million so'm ekan buni. Bu ham hamma vazifani bajaradi. Bu ham buzilmagan, yaxshi ishlaydi. Holatlar bilan. Hatto ishlargacha pashti yangi taglargacha. Do'stlar, mana qaranglar, agar eski narsani olishga qo'rsangiz, bu yerda kafolat ham berilyapti 1 yilgacha motoriga. A, bir oy o'ziga, ya'ni biror bir joyiga bir narsa bo'lsa, ya'ni siz tarafdan emas, o'zidan sodir bo'lsa, remont qilishar ekan. Xo'p. Mana bu qanaqa mana bu? Bu mana buni 5 kg. 5 kg buni oldingi model hisoblanadi. Bu bez ekran deydi bunisini. Ekrani yo'q. Lekin shu nima qilayotgan bo'lsa, shu ham shu vazifani bajaradi. Bajaradi. Aha. Puli 1,5 million so'm. Bu ham 1,5 million. Bu ham 1,5 million so'm. 1,5 million. 1,5 million. Bu ham inverter motor. O, inverter ekan mana. Inverter motor. Bunisi, bunisi nechta pul? Bunisi 1 million 700 ming so'm. 1 million 700 ming so'm LG inverter motor. 6 kilolik. 6 kilolik. Bunisi 5 kilolik ekan. 6 kilolik. 6 kilolik va 7 kilolik da bor. Okay, mana shu yerda jivoy holatdan nomeringizni aytingchi. Nomerimiz 99lik. 616 88 99. 616 616 88 99. Agar bu nomerimizga tusha olmasalar 90lik 596 8009. Telegram hamma Telegram hammasi bor. Chunki sizga faqat O'zbekistondan emas, O'zbekistondan, Rossiyadan telefon qilishyapti, bemalol. WhatsApp orqali, Telegram, nima orqali ishlaydi? Hammasi bor-a? Hammasi bor. Tushunarli. Do'stlar, mana sizlarga yetarlicha ma'lumot berildi. Stiralna mashinalar haqida xohlasangiz, misol uchun yashil bozor kelib sotib olishingiz mumkin. Yashil bozor faqatgina shanba kuni bo'ladi. Stiralna mashina o'zini olmoqchi bo'lsangiz, telefon qilib, bu kishi bilan kelishib, qaysi kuni bo'lsa o'sha kuni kelib olib kelishingiz mumkin. Yoki dastavka qilib jo'natib yuborishlar ham mumkin. Albatta, albatta. Agar siz Andijondan yoki Farg'onadan bo'lsangiz, Namangandan bo'lsangiz, dastavka bor. A, boshqa uzoqroq bo'lsa, dastavka pullik bo'ladimi yoki umuman dastavka yo'q? Yo'q, pullik bo'ladi. Pullik bo'ladi. Qo'shimcha pullik bo'ladi. Demak, dastavka bor ekan, faqat pullik bo'lar ekan, platin bo'lar ekan. Xo'p, mana bu yerda yana ko'rsataman. Shunda yaxshilab ko'ringlar. Qanday stiralni mashina olishingiz mumkin ekanligini. Xo'p, do'stlar, mana shu yerda ko'rsatuvni yakunlayman. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr-xayrlar, sog'-salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar.